Assalomu alaykum, xayrli kech. Men bugun Faberlic kompaniyasidan o'zimni zakazlarimni olib keldim. Endi esa bitta-bitta tanishtirib o'taman. Bu esa bizning Weight Control choyimiz va gastro choylarimiz. Weight Controlda siz shirinliklarni yeyishdan tiyilasiz. Bizani to'qligimizni ushlab beradi va вес imizni контроль qilishga yordam beradi. Gastro choyimiz bu esa juda ham ajoyib choy. Hazm qilishda qiynaladiganlarga tavsiya qilaman. Hazm bilan muammosi borlar shu choydan albatta ichsa, hazm qilishini tezlashtirib, oson o'tishiga yordam beradi. Bu esa mani eng sevimli порошок im Soyun universal, bemalol kir mashinkalarga ham ishlatsa bo'ladi. Bu esa mani eng yoqtirgan sevimli pomadam. Mana блеск beradi, ichida блеск bor, yaltillab turadi labingiz. Bu esa mini atirlarimiz, har xil atirlar olsa bo'ladi.